Butun Instagramni portlatgan shu vaflidan biza ham olib ko'rdik. Sababi bolalarim juda ham qiziqishdi. Bu videoni ko'rgani uchun, trend bo'lgani uchun ular ham olaylik, ichidan nima chiqadi, oyi pul yutib olamiz degan uchun farzandlarim bilan birgalikda ochdik. Juda ham qiziqish bilan ochishdi. Nima deb o'ylaysizlar? Ichidan nima chiqdi? Pul chiqdimi yoki priz chiqdimi? Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hammasini ko'rsatgan biz aldamasdan. Boshida umuman pulam chiqmadi, faqat TLlar chiqdi qizlarjonlar. Keyin 2000 TLlar, 20 ming, 10 ming TL chiqdi. O'g'lim undan ham tezroq ochishni boshladi. Bitta qarasangiz shunaqa samokat chiqdi. Juda ham xursand bo'lib ketdik. Xudo xolisa borib olib kelmoqchi bo'lsa, dalshi yana ochishni boshladik. O'g'lim shunaqa ishtiyoq bilan ochishni boshladi va unda 50 ming TL ham chiqdi. Juda ham xursand bo'lib ketdi chiqqaniga va hamma pullarni shunaqa taxlab oldi. Ikkita korobkadan общийda bizada bitta samokat va shu pullar chiqdi. Videoni oxirida ko'rishingiz mumkin. Ha, aytgancha bu vaflilarni olib yeb ko'rdinglarmi qizlarjonlar? Sizlardan pul yutuqlari chiqdimi? Agar chiqqan bo'lsa, yozib qoldiringlar kommentariyada. Bizda shunaqa pullar va shunaqa prizlar chiqdi. Sizlarda nimalar chiqdi? Menga vaflisi juda ham yoqdi. Narxiga va stoyt qizlarjonlar, albatta olib yeb ko'ringlar. Sizlar ham shunaqa mazali